kimyoviy bog'lanish 62 test quyidagi berilgan tartibda bog' qutbliligi qanday o'zgaradi sxemada elementlarning tartib raqamlari keltirilgan birinchi element bu vodorod demak vodorod va uglerod o'rtasidagi bog' qutbliligi. undan keyin esa 16 element bu oltin gugurt demak oltin gugurt va uglerod o'rtasidagi bog' uzunligi 6 element bu uglerod demak uglerod uglerod o'rtasidagi bog' qutubliligi uzunligi emas qutubliligi yettinchi element bu azot azot va uglerod o'rtasidagi bog' qutubliligi birinchi bo'lib vodorod va uglerod o'rtasidagi bog' qutubliligini solishtiramiz bog'ni qutubliligi bu elektr manfiyliklar farqi ya'ni agar qancha elektr manfiylik katta bo'ladigan bo'lsa bog' shunchalik qutbli bo'ladi vodorodni nisbay elektr manfiligi ikkiyu ikki uglerodni elektr manfiyligi ikkiyu ellik besh demak oltin gugurtni elektr manfiyligi ikkiyu ellik sakkiz uglerodni elektr manfiyligi ikkiyu ellik besh demak ikkita işte uglerod ham ikkiyu ellik besh va azotni elektr manfiyligi uchu nol besh uglerodni elektr manfiyligi ikkiyu ellik besh demak Bir de bu yerda ayiradigan bo'lsam agar nol butun o'ttiz besh chiqadi ayirmasi bu yerda esa ayirmasi nol butun nol demak 255 yu ellik besh bo'ladigan bo'lsa bu nol butun nol uch chiqadi bu yerda esa ayirma nolga teng bu yerda esa ayirma nol butun beshga teng eng qutubli bog' demak azot bilan uglerod orasida ekan demak vodorod va uglerod orasidagi bog'ni qutubliligi oltin gugurt va uglerod orasidagi bog'ni qutbliligidan qutbliroq ya'ni 0.35 farqi bu yerga o'tganda kamayadi demak 1 b bo'lishi kerak 2 esa demak 2 da ham kamayapti baribir 2 ham b bo'lishi kerak 3 da faqat ortyapti 3 a bo'lishi kerak 1 b 2 b 3 a degan javob demak 1 b 2 b 3 a bu yerda unaqa javob yo'q ekan javoblarda chunki mana bu 0.03 ni deyarli 0 ga teng deb olgan ular va shu yerda 0 va 0 o'zgarmaydi deb 2 ni s olgan yani b emas, ya'ni o'zgarmaydi deb 1 b 2 s 3 a degan javob olingan mana bu d javob olingan lekin aslida demak oltin gugurt va uglerodni elektromanflig bir biridan farq qiladi ya'ni qutb qutbliroq hisoblanadi mana bu bog'dan ko'ra o'sha uchun bu yerda agar eng to'g'ri javob bo'lgan bularda agar shunaqa javob bo'lsa 1 b ikki b 3 a degan javob eng to'g'ri javob bo'lardi shunga demak yaqin javob bu d javob bo'ladi